O'rtoqlar, mana bizani гостиница. 31 etaj. Eng tepada 29-etajda man yashayman, xudo xohlasa. Mana bu uylarni qaranglar qanaqa. Qo'g'irchoqqa o'xshaydi. Интересный такой. Ingichka ingichka. Mana. Mana yana гостиница. Yonida yana гостиница. Yana гостиница. Oy. Tepaga qarab boshim aylanib ketyapti bularni balandligini. Hozir yana bitta гостиница ko'rsataman. Интересный такой. Bizanikiga qo'shilgan. Mana yana гостиница интересный. Bu ham 30 etaj ekan. Mana yana yonida гостиница. Oy, bu hammasidan baland ekan. Shunaqa. Ingichka, ingichka, no ko'p.